palataga kirib bibiga boqar ekan hammasiga tushundi. Bundan 3 yillar avval Alla opa olamdan o'tgandagi holatga tushdi. Bibining oxirgi soatlarini yashayotganligini bor idroki bilan angladi. Bibining, "Bolam, insonning vaqt soati yetib paymonasi to'lsa, tashqi ko'rinishining o'zi ham darak berib qoladi. Pishib yetilgan qovun qanday dum berishga tayyor bo'lsa, inson ham shunday tor-torlab, sarg'ayib ketarkan" degan so'zlarini darhol esladi. Uni kirganini ichki sezgi bilan his qilgan Bibi ko'zlarini asta ochib, "Alla nimalar" degandek bo'ldi. Qo'liga og'zida engashib Bibining lablariga quloqini tutdi. "Bolam, qizim, mendan keyin adanglarni yetim qilib qo'yma." Bu Olya Bibiga gapirish juda ham og'ir bo'layotganligini angladi. U ko'zlaridagi yoshni ko'rsatmaslikka, o'zini irodali tutishga harakat qildi. Ortiqcha gap-so'zlarga vaqt kamligini bildi. Olya Bibining qo'llarini ushlagancha, "Xo'p, ayajon, xo'p bo'ladi. Adajonimdan hech ham xavotir olmang. Siz nima desangiz shu" dedi. Bibining yuzlarida sokin ifoda paydo bo'ldi. U jilmaygan ko'yi yana uyquga ketdi. Xonadagi shifokor nima uchundir Olyaga xonadan chiqib keting demadi. Olya Bibining qo'llaridan qo'yib yubormay 10 daqiqacha yonida o'tirdi. Birdan Bibi uyqusida yo'taldi. Uning Olya ushlab o'tirgan qo'llari kuch bilan taranglashdi. Olya o'ziga boqqan shifokorning ko'zlaridan barini o'qdi. Olya kalimai shahodatni 3 marotaba aytdi. Shifokor Bibining lablariga suv tomizdi. Olya duoni 3-chi marta qaytarganida Bibi tinchib qoldi. Bibining lablarida esa ajab tovur tabassum muhrlanib qolgandi. Olyaning bo'g'zidagi bor faryod ko'zlaridan 2 tomchi yosh bo'lib sizib chiqdi. Bibini juma namoziga chiqarishdi. Bibini so'ngi poklab, manzilga kuzatishga tayyorlab borishga kelgan sohiba otinoyi, "Suv quyib turish uchun yaqinlardan kim kiradi?" deb so'raganda, Saodat izillab yig'lagancha, "Ayamning katta qizlari Oliya" deb javob berdi. Atrofda yig'ilganlar unga savol nazari bilan boqqaniga izoh tariqasida qo'shib qo'ydi. "Ayam menga har doim shu gapni aytganlar. Oliya jonimni parchasi. Bu dunyodagi oxirgi nasibam bo'lgan suvni uning qo'lidan qabul qilishni istayman" derdilar. Olya Bibining bu gaplarini ilk bor eshitishi edi. U yig'isini ichiga yutib, og'ir-og'ir yig'larkan, "Ayajon, jonim ayam" deb tinmay shivirlardi. Bibi suvdan chiqqanda butun atrof nurga to'lib ketgandek bo'ldi go'yo. Sohiba otinoyi unga, "Ha, o'sina, kunlar sayyida jumalardan nasib qilgan beozorginama" deganida yuzida qotib qolgan tabassumi atrofga shu'la ulashayotgandek bo'lardi. Marhumaning yuzini oxirgi marotaba yopishayotganida Olya cho'kka tushib uning o'ng yuzidan o'pdi. Shunda uning ko'zidan bir tomchi yosh Bibining yuziga tomdi. Buni ko'rgan Sharifa amma, "Qizim, ko'z yoshing marhumlarga tomsa, keyinchalik ular tushunga kirishmaydi degan gap bor. Yoshingni art, bolam" dedi yalinch ovozda. Olya, "Ammajon, siz ayamni bilasiz-ku. Men yig'lab, ko'z yoshlarim bilan atrofni ummon qilgan taqdirimda ham salkam 50 yillikdan mahramidan ayrilib qolgan ko'mul qori esankirab qolgan, qadam tashlaganda munkib-munkib ketardi. Rustamning ahvoli o'ziga ayon. Onasidan ajralgan qaysi insonning boshiga toq qulamagan deysizki, Rustam bundan mustasno bo'lsin. Hammadan ham 2 haftalik yangi kelinchak umidiga qiyin bo'ldi. Umida Bibining qizi edi axir. Olya davlat ishida ishlaganligi bois, nabiralarning asosiy tarbiyasi buvijonisining zimmasiga tushgan edi. Tobut ko'tarildi. U lippillab darvozadan chiqib ketar ekan, Olya oxirgi kuchini to'plab shivirlardi. "Ayajon." Marhumani kuzatish bilan andarmon bo'lganlar Olyaning hushidan ketib qolganligini u yiqilib tushganidan so'ng sezdilar. Xonadonning yangi kuyovi Odiljon o'qishidan janozaga arang yetib keldi.
yaxshiyam baraka topkur taksi haydaydigan sinfdoshi Doniyor bor ekan. Bitta qo'ng'iroq bilan shaharning u chetidan zumda yetkazib keldi. Ular jamoatga yarim yo'lda yetib oldilar. Bibini qabrga topshirib qaytishar ekan, Doniyor hayratini yashira olmadi. Odil, bu ayol kelinni buvisi hayotda kim bo'lganlar? Yig'ilgan jamoatni aytaman-da. Odamni ko'pligidan igna tashlasang yerga tushmaydi-ya. Nima, biror bir katta ishda, taniqli lavozimda ishlaganmilar? Odiljon o'ychan javob qaytardi. Ha, juda katta ishda va lavozimda ishlaganlar. Yo'g'i, qayerda, kim bo'lib? Oila degan muqaddas dargohda, juft halol, ona, bu bo'lib. Shunday mi og'ayni? Demak, juda halol ishlagan ekanlar. Vijdon bilan, chin muslima bo'lib. Yo Alloh, onamizni oxiratlarini obod qilgin. U kishiga jannat ko'shklaridan bir ko'shk ato qilgin. Bizlarga ham ularga o'xshab, chin bandalik maqomini bergin. Amin. Bibini tuproqqa topshirganlarga ham 3 oy bo'ldi. Xizmat halolidan ajralgandan so'ng, Komil qora ancha cho'kib qoldi. Aksari kunlari bir bomdod uchun masjidga chiqib keladi-yu, qolgan vaqt o'zi kunxonasidan chiqmaydi. Adajonisining rangi kundan-kunga siniqib borayotganini ko'rgan Oliya, Bibining qariganda yetimlikdan asrasin Xudo degan so'zlarini bot-bot eslaydi. Komil qorining xonasiga ko'chib kirgan Fozil ham bobosining taftini ola bilmadi. Bu yil institutga kirgan Fozilning hademay o'qishga ketishini o'ylagan Oliya endi o'ylagan rejasini amalga oshirmasa bo'lmasligini tushundi. Oliya dastavval Sharifa ammasiga uchradi. Kelinning so'zlarini qoshlari chimirilib tinglashni boshlagan qorining singlisini borgan sari yuzi yorisha boshladi. U Oliya so'zlarini tugatgach uzundan uzoq duo qildi. Oliya endi saodat va sadoqatning bir og'iz so'zlarini olishi kerak edi. Ota uylariga kelgan qizlar onasiz mulg'ayib qolgan uylarida bir yig'lab olishdi. Oliya hozirga aytadigan gapi ular uchun qattiq zarba bo'lishini bilardi. Ammo ne ajabki, qizlar u o'ylaganidek sapchishmadi. Balki og'ir bosiqlik bilan o'z mulohazalarini bildirishdi. Ayajonimizni ko'yib yo'qotdik. Endi jilla qursa, adamimiz yonimizda sog'-salomat yursinlar. Siz nima desangiz shu kelinoyi. Oliya qizlar uni to'g'ri tushunganidan, o'zining esa rahmatli bibiga bergan va'dasini bajara olishi mumkinligidan yengil tin oldi. Hamma masala Rustamga aytishda qolgandi. Qizlardan farqli o'laroq Rustam darhol qarshilik qilishga urindi. Oliya, nimalar deyapsan? Hali ayamning tuproqlari sovigani yo'q. Bir ishni qilishdan oldin obdon o'ylaydigan odating bor edi-ku. Adasi, siz ham meni to'g'ri tushuning. Ayajonim, sizga qanchalik qadrli bo'lsalar, menga ham shunchalik qadrli edilar. Men aslida ularning vasiyatlarini bajarish uchun ham bu ishga bel bog'ladim. Ko'rmayapsizmi? Adajon kundan kunga tutdek to'kilib boryaptilar. Axir shuncha yillik yostiqdoshidan ajralish hazilakam gap emas. Yaqinda Fozil ham o'qishga ketadi. Siz va men ishga, Gulida ham o'qishga ketadi. Adajonni bitta o'zlari uyda qaysi yurak bilan yolg'iz qoladi? Osh ovqat mayli, muammo emas, ammo yolg'izlikchi. Esingizdami? Alloh onamning mazalari bo'lmaganida yonlarida bir hafta turgani. O'shanda sensiz yorilib o'lay dedim deb aytgandingiz. Adajon, bo'ldi bas qil Oliya, bas qil. Yaxshi, men ham ko'ndim deylik. Ammo odamlarning o'zlarichi ko'narmikanlar? Axir ular ayamni juda yaxshi ko'rardilar. Ko'ndiramiz adasi, juda bo'lmasa ammajonni ishga solamiz. Adajon shu vaqtgacha ammajonimning so'zlarini hech yerda qoldirmaganlar. Endi bir munosib nomzod, ya'ni ayol topishimiz kerak ekanda. Bu masalani ham o'ylagandim. Bir ayol bor. Uni siz ham taniysiz. Kim? Kimni aytyapsan? Sora opani. Nima? Tarbiyachi Sora opami? Kelib-kelib Sora opani.
Nima bo'libdi, Sora opa bo'lsa dadasi? Sora opaning nimasi yoqmayapti sizga? Axir u sen u mendan atigi 10 yoshlar chamas katta bo'lsa, biz uni qanday qilib ona deb chaqiramiz? Kamiga dadasi yoshning ahamiyati yo'q menimcha. Agar u ayol uyimizga kelsa, men adajon uchun ham uni ona deb qabul qilaman.